Bugungi kunda qiladigan birinchi qadamimiz nima ekan? Tajriba orttirish, qadrdonlar. Qayerda tajriba orttirasiz? Nima bilan shug'ullanishingiz farqi yo'q. Chunki boya gaplashdik, eng muhimi nima? Mehr, meni yana bitta boshqasi bor. Mehr va mehnat. Boya aytgandinglar buni. Mehr va mehnat. Agar siz mehr bilan mehnatni hosil qilsangiz, shug'ullanayotgan har qanday yo'nalishingizda sizni qobiliyatingiz bor yo'g'i bu 2% natija, даже 1% deyishyapti olimlar. Masalan, bir xillarda qobiliyati yo'q. Masalan, sahnaga chiqib gapirishga. Lekin agar o'sha odam mehnat qilsa, mehri bo'lsa shunga, u sahnada zo'r gapirishni boshlaydi, qadrdonlar.